Mana bu mushukcha ilmiy mo'jiza. Qo'y Dollini eslarsiz. Dolly klonlangan ilk jonivor edi. Mushukchani esa xitoyliklar klonlashdi. Klon mushukchaning ismi Garlic. U o'z asliga adash. Garlic o'lgan mushukning kloni. Mana bu esa asl Garlic. Uning egasi Huang Yu edi. Huang o'z mushugini klonlash uchun 35 ming AQSh dollari sarfladi. Mushuk qanday klonlandi? Olimlar o'lik mushukdan DNK olishdi. Undan esa homila yaratildi. Bu homilani surrogat mushuk bachadoniga o'rnatdilar. Shu asno Garlicning ayni nusxasi bunyod bo'ldi. Mana bu surrogat ona mushuk. Xitoy irsiyat ilmida ulkan yutuqlarga erishmoqda. Bungacha Britaniya, AQSh va Janubiy Koreya ilg'or edi. Xitoyda itlarni ham klonlaydigan shirkat bor. Lekin ko'p tanqidga tutiladi. Sizningcha bu ish hayvonlarni qiynashmi yoki boylarni shilish? Nima deysiz?